PUBG Mobile All Stars Xor Kubogi musobaqasi va Sektor 7 jamoasi va oldi, qadrli do'stlar. Sektor juda bir qoyilmaqom harakat qilyapti. Yana kibersportchilarni ham to'plab tashlamagan-da, bu ayni o'sha eventologlar, suitolog emas, eventologlar, klassik kartalar shaydolari. Ultimate 3 ta mavsumdan beri top 1da turadigan o'yinchilar. Va aynan ular hozir ta'sirni beryapti ko'pchilikni. Хорош, mana bilan qoldi. Chiqdi, mashina tushib, mashina tushib. Mashina tagida. Хорош. We are number one. Sector team number one.